qanday qilib Samsung telefoningizda xuddi iPhone'dagidek orqasiga 2 marta urib, osongina screenshot qilishingiz mumkin. Hozir sizga shuni o'rgataman, videoni oxirigacha ko'ring. Agarda videoim foydali bo'lsa, bittagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, bundan keyingi foydali videolarim ham sizga rekomendatsiyangizda chiqib keladi. Play Market'ga kirib, XMed deb qidirib, mana shu ilovani yuklab oling. Play Market'tan Turbo VPN deb qidirib, bu ilovani ham yuklab oling. XMed ilovasi orqali har qanday viloyatdan turib, Toshkentdagi eng kuchli shifokorlarga ko'rinib, arzon narxda maslahat olishingiz mumkin. Buning uchun birinchi o'rinda telefoningiz SIM kartalarini olib tashlab, Wi-Fi ga ulanasiz va Galaxy Store ustiga bir muddat bosib turib, bu yerdan ilova haqidagi kirib, pastdagi majburiy to'xtatishni bosib, okni bosib, majburiy to'xtatib, pastga tushib, xotiraga kirib, kechni tozalashni bosib, ma'lumotlarni tozalashni bosib, ilova xotirasini bo'shatib, ilovadan chiqib ketib, Turbo VPN ga kirib, VPNni yoqib, davlatlar ichidan aynan Amerikani tanlab qo'yasiz va Galaxy Store ga kirib, so'ragan ruxsatlarni berib, qidiruvdan Goodlook deb qidirib, mana shu ilovani yuklab olasiz. Va Goodlook'ga kirib, pastdan Live App'ga o'tkazib, registrni yuklab olib, registrga kirib, Backup Action'ga kirib, bu funksiyani yoqib qo'yasiz. Double Tap'ga kirib, bu yerdan screenshot'ni tanlab, screenshot turini Basic'ga o'tkazib, bu yerdan chiqib, Sensitivity'ni o'rtaga o'tkazib qo'yasiz, bo'ldi.